Ma'rifa chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Yaxshi tilak, yaxshi niyat va yaxshi amallarda bardavom bo'lgan Yaratganning har nafasda uchraydigan hayratlaridan bahramand yaxshilar. E'tiboringizda Ma'rifat chiroqlari eshitirishi taqdimoti bilan jurnalist Umida G'afforova. Har bir ishning boshlanishi uning yakunidan darakdir deyishadi. Ilk qadami to'g'ri qo'yilgan har bir ishning oqibatidan esa xayru barokatlar kutiladi. Muslim va muslimalar qanday ishga qo'l urushmasin, dillaridan oqib kelayotgan Bismillahirrohmanirrohim kalomini tiliga ko'chirishadi. Zero ayni shu kalom ila butun koinot zikrda bardavomdir. Barcha boyliklar Benazir xazinalar shu kalom ortidadir. Bu kalom qarshisiga chiqmoq butun mahluqotning qismati bo'lib, unga yetishmoq va sirlaridan bahramand bo'lmoq afsuski hammaga ham nasib bo'lmas. Bu shunday bir ulug' yo'ldirki, usiz tiriklik ham, o'lim ham yo'qdir. Bu yo'lga qadam bosmagan hech bir jon yo'qdir. Siz Bismillahirrohmanirrohimning ilohiy yo'l ekani va uning butun koinotni o'rab turgan buyuk arqoni haqida o'ylab ko'rganmisiz? Bugun sizni shu haqda o'ylashga chorlaymiz. Va Hazrat Navoiyning Hayratul Abror dostonidagi Bismillah bobi haqida Alisher Navoiy nomli O'zbek tili va adabiyoti universiteti doktoranti, yosh navoiyshunos Akrom Malik sharhining davomini e'tiboringizga havola qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rabbi ishroh li sadri va yassir li amri va hulul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun Allohning yordami bilan Hayratul Abror dostonining 1-bobi basmala ta'rifi bilan tanishamiz. Yo'qki o'shul arishtayi gavhar baho ganji ilohiyga irul ajdaho. Yo'q, bu gavhar baholi rishta ip bu ariq ham emas, balki ilohiy ganjning ajdahosidir. Ganji ilohiy, ya'ni ilohiy ganjni qo'riqlab o'tadigan bir ajdahodir. Yoki bular barchasi ta'vil erur, arshu muallo aro qandil erur. Biz bismillahirrohmanirrohimni rishtaga o'xshatdik, rishtadagi durlarga o'xshatdik, kamandga o'xshatdik. Ammo bu qimmatli rishta, gavhar baholi rishta ilohiy ganjni qo'riqlab o'tadigan ajdahodir. Yoki bularni barchasi ta'vil, shunchaki bir o'xshatish, uning botinidagi ma'nolarni aytishdir. Aslida bu arshu muallo, ya'ni oliy bo'lgan arshning ichidagi qandildir. Bismillahirrohmanirrohim. Balki bu qandil aro aylab ayon, bog'i ahad fohtasi oshyon. Balki bu qandilning ichini ahad bog'ining musichasi oshyon qilgandir o'ziga. Ahad bog'i demakdan murod tavhid, ya'ni Allohning birligi. Ya'ni Allohning birligiga bu qandil dalolat qiladi. Ya'ni mana shu bismillahirrohmanirrohim Allohning tavhidiga, vahdoniyatiga, vahdatiga dalolat qiladi. Yo'qki erur mahzani vahdat qayol, yo'lini yo'l asru yaqin yo'ldirul. Bu bismillahirrohmanirrohim vahdat xazinasiga olib boradigan yo'ldir. Qanday yo'l? Balki eng yaqin bo'lgan yo'ldir bu. Ya'ni vahdat xazinasidan murod yana Alloh taolo. Ya'ni Alloh taologa olib boradigan yo'l va eng yaqin yo'l. Lekin erur ham qatiqu ham mahuf, o'ylaki ojizdirur andin ruquf. Lekin bu shunday yo'lki, yaqin yo'l, ammo qattiq yo'l. Mahuf, xavfli yo'l, xatarli yo'l. Uni xatarlarini, qattiqligi, qo'rqinchlarini anglashdan voqiflar ahli, voquf ahli. Ya'ni hamma sirlardan, ilmlardan xabardor bo'lgan ahli voqiflar ham bu yo'lni qoshida ojizdir. Qilg'ichi bu bodiya qat'iyga mayl, ahli qabulu radirur ikki xayl. Bodiya demakdan murod bu sahro. Qat degani bu kesmoq degani. Qata'a degan arab tilida fe'l bor. Bodiya qat'a degani bu bodiyani, ya'ni yo'lni kesib o'tish degani. Ya'ni bismillahirrohmanirrohim bir yo'l. U Allohga yetkazuvchi yo'l. U juda yaqin yo'l, ammo xavfli, xatarli yo'l. Uning xavfu xatarlari oldida ahli ilm, ahli hikmatlar ham ojiz. Bu yo'lni kesib o'taman degan, bu yo'lni kesib o'tishga qasd qilgan, mayl bildirganlar ikkita xayl, ikkita jamoadir. Ularning birini ismi ahli qabul, ikkinchisi ahli raddur.
Al-Misoq kunida barcha ruhlar Allohga iymon keltirdilar. Ammo hayot dunyo ularning ko'zlarini ko'r, qalblarini so'nik, tillarini ojiz, quloqlarini kar etdiki, ular Alloh ne'matlarini ko'rib-ko'rmaydigan, sirlarini kashf eta olmaydigan va iymon otli xazinadan mosuvo kimsalarga aylanishdi. Hazrat Alisher Navoiy ularni ahli rad deb atadi va ularning musibatidan ortiqroq biron yomonlik yo'qligini ta'kid etdi. Va bu yomonlik ularning o'zigagina bo'ldi. Ahli rad uchun Bismillahir Rohmanir Rohim ichida qanday sirlar yashiringani va har bir harfning ularga qarata nimalar demoqchi ekani haqida suhbatdoshimizdan tinglaymiz. Azmi g'ajun qo'ydi qadam ahli rad rahbari tavfiqdan o'lmaymadad. Azm, ya'ni mana shu yo'lni kesib o'tishga azm qilib ahli rad rad etilgan toifa qadam qo'ydi. Ularga rahbari tavfiq, ya'ni Alloh taolodan madad yetmadi. Ular Alloh taolodan madad olmagan holda bu yo'lga qadam qo'yishdi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: Bismillahir Rohmanir Rohim va ma tafiqi illa billah. Ya'ni mening tavfiqim faqat Alloh bilandir deb aytadi payg'ambar. Bu Hud surasida kelgan. Va mana shunga ko'ra tavfiq faqat Allohdan bo'ladi. Tavfiqning yagona rahbari Alloh bo'ladi. Allohdan boshqa hech kim tavfiq berishga qodir emas. Ahliratning ahlirat ekani Allohning tavfiqidan mahrum bo'lib qolganlaridir. Bu yerda Alisher Navoiy ikki xayldan murod, demak ahli qabul va ahlaratdan murod, biri Allohning yo'ldagilar va ahlirat Allohning yo'ldan chiqqanlardir, Allohning yo'liga kirmaganlardir. Ya'ni bu yerda iymon egalari va iymon keltirmaganlar haqida gap ketyapti. Imom Azam rahmatulloh alayhining Fiqhul Akbar kitoblarida musulmonni musulmon ekanligi, mu'minni mu'min ekanligi Allohning tavfiqi yetganligi uchundir deb yoziladi va kofirni kofir ekanligi Allohning tavfiqi yetmaganligi uchundir deb yoziladi. Shu ma'noda Alloh taolodan tavfiq etmasdan bu yo'lga qadam qo'yganlar ular ahli raddurlar. Endi bu Bismillahir Rohmanir Rohim yo'liga kirib keldi. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Ahlirat kirib kelgandan keyin. Ya'ni bu insoniyatning ahlirat toifasi, ya'ni Allohga iymon keltirmagan osiylar toifasidir. Bismillahir Rohmanir Rohim katta yo'l bo'lsa, mana shu yo'ldan butun koinot, butun insoniyat yurib boryapti. Shu toifadan ketayotgan birinchi jamoaning nomi ahlirat ekan, Navoiyning aytishicha. Mana shu yo'lga ketarkan birinchi o'rinda ularning qarshisidan B harfi chiqib keladi, go'yoki. Bosi ibodin urar avval salo yoki degay la ne bo'lur juz balo. Demak, Bismillahir Rohmanir Rohimni ko'radigan bo'lsak, demak birinchi bo keladi. Bo keladi, ya'ni keyin sin keladi. Bo harfi ahliratga aytayaptiki, ibodin salo uryapti, ya'ni ibo qilginsan Allohdan deb turib iboga chorlayapti. Yoki degay la ne bo'lur juz balo. Yo aytadiki, o'sha bo harfi aytadiki, senga balodan boshqa hech narsa yo'qdir deb aytadi. Ya'ni Allohning yo'liga kirmaganlarga qarata bo harfi shunday deydi. Sini nahang arqasining arrasi, yuz kemaning ofati har parrasi. Endi bo harfidan keyin sin keladi. Sin harfi go'yoki nahang akula balig'ining belidagi arraga o'xshaydi va bu arra arraning har bitta parrasi 100 ta kemaga ofat yetkaza oladigan darajada qudratlik. Endi hammamiz Allohning yo'ldamiz, butun insoniyat Allohning yo'lida. Faqat bir toifasi Allohni qabul qilgan, amrlarini qabul qilgan, Allohning yo'liga yuradi, bir toifasi esa Allohni rad qilgan, Alloh ularni ham rad qilgan. Hammamiz Bismillahir Rohmanir Rohim ichida ketyapmiz. Chunki yuqorida aytdikki, Allohning Ar-Rohman sifati kofirga ham, mushrikka ham birdek rahim qiluvchi demakdir. Demak, hammamiz Ar-Rohman sifatidan bahramandmiz. Demak, mana shu koinotdagi yer yuzidagi hamma Ar-Rohman sifatidan bahramand bo'lib ketyapti va hammamiz Ar-Rohman sifatining ichidamiz go'yoki. Va ketarkanmiz, ya'ni aytganimdek aytadigan bo'lsa, Bismillahir Rohmanir Rohim ichidamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim ichiga oxirat ham, dunyo ham qamrab olingan. Chunki Ar-Rohman sifati bilan Alloh taolo bu dunyoda hammaga yaxshilik rahmat ko'rsatsa, Ar-Rohim sifati bilan oxiratda mu'minlarga yaxshilik rahmat ko'rsatsa, demak, ikki dunyo ham mana shu Bismillahir Rohmanir Rohim ichiga kirib ketgan. Va mana shu yerda ketarkan bosi ahliratga qarab turib iboga chorlayapti. Va ularga balodan boshqa narsa bo'lmasligini anglatyapti. Sin esa xuddi nahang balig'ining orqasidagi arra kabi dahshat solyapti. Sin bilan mimi yo'lida ko'p humum, yo'li humum aningu yeli samum. Endi Bismillahir Rohmanir Rohimda sindan keyin mim keladi. Sin bilan mim o'rtasida bir yo'l bor deb aytayapti Alisher Navoiy. Va bu yo'lda nima bor? Humum bor. Humum bu jahannamning shamoli. Odamni halok qilguvchi, kuydiruvchi olovli shamolni humum deb aytadi. Demak, sin bilan mimni orasida juda ko'p bir humum bor. Bu aytadigan bo'lsak, yo'li humum aningu yeli samum. Demak, bu yo'lning nomi humum, yonib turgan bir yo'l va mana shu yo'ldagi shamolni nomi samumdir. Ya'ni ham bu olov gurullab turgan dahshatli bir yo'l sin bilan mimni orasida va bu yerdagi esayotgan shamol ham samum, ya'ni qaynoq shamol. Demak, humum degani olovli shamol, samum esa bu qaynoq shamol. Ya'ni olov ichida bo'lgan shamol va
o'zi qaynab turgan shamol ikkisi ham demak insonni halok qiladi. Mimi yiloni damidan o't sochib, yo'l boshida yotibin og'zini sochib. Endi bismillahdan keyin, demak sindan keyin mim kelyapti. Mana shu mim xuddi bir ilonga o'xshaydi. Shaklini qarasa ilonga o'xshab ketadi va bu yo'lni boshiga yotib olgan va u nafas olar ekan mana shu damidan olov sochiladi. Yo'lni boshida og'zini ochib yotibdi. Har nafas olganda nafasidan olov sochiladi. Ahli ratni Bismillahdagi bo tinimsiz Allohdan ibo qilishga chorlab turishi, aks holda ularning boshiga balo o'qi bo'lib yog'ilishini, sin esa nahang bo'lib ularni yutishga har lahza tayyor ekani va uning belidagi arra rad ahlini parchalab tashlamoqqa tayyor turishi va ularning orasidagi yo'llarda samum shamolining qaynoq azoblari muqarrar ekanini tasavvur etish, sizningcha shunchaki bir o'xshatish yoki adabiy iste'dodmi? Agar shunday deb o'ylasangiz, tavba qiling va rad ahlidan yuz o'giring. Chunki 3 alif va 3 lomning aytayotganlarini rad etish ayni katta zarar bo'lib, Hazrat Navoiyning bu o'xshatmalari avlodlarga katta ogohlantirishdir. 3 alifi, 3 lomi solib rustaxiz, 6 jihatdan chekibon tig'itiz. Endi bismillahga qarasangiz, mana b ketdi, keyin ism ketdi, mana sin bilan mimni ma'nosini bildi. Endi Alloh keladi. Bismillah, bism Alloh. Bi ismi Alloh aslida bu. Faqat bismillah deb turib biz alifni hazf qilib ketkazib yuborganmiz, ya'ni qo'shilib ketadi o'qiyotganimizda. Aslida bu bi ismi Alloh deganidir. Shu Allohning alfi bor. Keyin bi ismi Alloh, keyin Ar-Rahman. Bu ham al bilan alif keladi, lom keladi, keyin ro yoziladi. Keyin Ar-Rohim ham avval alif keladi, lom keladi, keyin ro yoziladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek Allohda bitta alif bor va Ar-Rohmanda bitta alif bor, Ar-Rohimda bitta alif bor. 3 ta alif bo'ldimi? 3 alif deb namoyish etadi va 3 lom deydi. Demak, Allohda lom bor, Ar-Rohmanda ham bitta lom bor, Al-Rohman chunki u. Al-Rohim unda ham bitta lom bor. 3 ta alif va 3 ta lom bo'ldimi? Bular rustaxiz soladi. Rustaxiz bu forsiy so'z, ya'ni dahshat soladi, qo'rquv soladi. 6 jihatdan chekibon tig'itiz. 6 tomondan tig'itiz, o'tkir qilich kabi. Ya'ni 6 tomondan murod yuqori, past, o'ng, chap, old va orqa. Mana shu 6 tomondan ahlarat kofirlarni 3 ta alif, 3 ta lom xuddi 6 ta qilichga o'xshab atrofini qamrab olib dahshat soladi. Uchaylar uchi qatlishida tez olib, rumhuchidek har biri hunrez olib. Endi bismillahirrohmanirrohim. Hay bor. Rohim degan bitta hay bor. Tasavvur qiling. Qatl ishida tezkordir. Ya'ni qatl qilish masalasida o'sha ahliratlarni qatl qilib jazolash masalasida tezkor, o'tkirdir. Rumh degani bu nayza degani. Xuddi nayzani uchiga o'xshab turib, xunrez qon to'kuvchidir. Mana shu hayni har bittasi uchi. Reylari kim zohir etib iqtiron. Iqtiron degani bu yaqinlashuv degani. Reylari kim zohir etib iqtiron. Ya'ni bismillahirrohmanirrohimda mana Ar-Rohmanda bitta ra bor. Keyin Ar-Rohimda bitta ra bor. Endi qarang. Al-Rohman deb yoziladi arabchasiga, lekin o'qiyotganimizda Ar-Rohman deb aytamiz. Al-Rohim deb yoziladi, Ar-Rohim deb biz aytamiz bu. Demak, arab tilining o'ziga xos qoidasi bor, ya'ni lomni qachon qaysi harfga qo'shib yuboradi, masalan, Ash-Shams deb ketadi, ammo Al-Farg'oniy deb turib F ajratiladi. Demak, arab harflari ikkiga bo'linadi, Shamsiy va Qamariy harf. Mana shu Ar-Rohimda Al-Rohim, Al-Rohman deb qo'shib o'qiladi, ya'ni Ar-Rohim, Ar-Rohman bo'lib ketadi va ko'rib turganingizdek bu ro'lar ixtiron hosil qilyapti, ya'ni bir-biriga yaqinlashyapti. Zohir etib ixtirondan murod ro harflar ko'payib bir-biriga qo'shilyapti. Ar-Rohmanirrohim. Ro'lar qo'shilib ketyaptimi? Re'lari kim zohir etib ixtiron, fosh olib ondan zarari bekaron. Bekaron degani begaron deydi. Demak, garon ya'ni umuman cheki bo'lmagan, oxiri bo'lmagan zararni ular ko'rsatadi, fosh qilishadi o'zlari bilan. Ya'ni kimga? Ahliratga. Bu dunyoda kim nima niyatda qanday ishga qo'l urmasin, oqibat natijada o'z-o'ziga duch keladi. Hayot aksu sadodir. Allohning buyuk adolati ham shunda. Halokat maydoniga ham har kimni o'z oyog'i yetaklaydi. Lutfu karam saltanatiga ham. Boqiylik saltanatiga yo'l foniy olamdan hayoti dunyodagi ilk qadamlarimizdan boshlanadi. Bu dunyoda nima eksak, oxiratda aynan o'shaning hosilini yig'amiz. Hisi halok etgan qullobi vash, mahlaka qalbi aro qullobi kash. Alloh degan so'zda he bor, dimaloh he. Halok etish uchun ahliratni qullobi vashdir.
Qullob degan so'zi ma'nosi changak demakdir. Vash degani kabi degan ma'noni bildiradi. Masalan, mahvash desa mah degan oy, oyga o'xshash. Parivash desa pariga o'xshash. Qullobi vash qullobga o'xshash degandir. Changak degan narsani bilasiz, bu mana shunda shaklda bo'ladi, bir onda sanchilib ushab oladi. Endi hesi halok etganli qullobi vash. Mana shu Allohdagi he harfi xuddi halok etish uchun qullobga, ya'ni changakka o'xshab turadi. Mahlaka qalbi. Mahlaka degan so'zi ma'nosi bu mahlaka bu halok etiladigan joy degani. Mahlaka maydoni deydi. Halok etuvchi maydon. Ya'ni bir maydon bor, o'sha yerda hamma halok bo'ladi. Qalb degani o'rtasi degani. Mahlaka qalbi aro degani halok etuvchi maydonning o'rtasida degani. Qullobi kash degani o'sha changakchi deganidir bu. Ya'ni changak otib hammani o'ldiradi jang maydonida. Jangda bir qullobi kash bor, u faqat changak bilan jang qiladi. Ya'ni ko'ringan odamga changakni otadi, o'ldiradi. Bu Allohdagi he harfi kofirlar uchun, ahli shirk uchun, Allohni rad qilganlar uchun go'yoki halokat maydoni o'rtasiga turib, qullobi kashlik qilyapti, changakchilik qilib hammani o'ldiryapti. Nunni chekib el sahmi uchun yosini, balki baqo zar'i uchun dosini. Endi nun tasavvur qiling, ustida bitta nuqtasi bor. Sahm degan ma'no so'zni Alisher Navoiy asarlari lug'atida ikkita ma'nosi berilgan. Bittasi qo'rquv, ikkinchisi kamon o'qi. Yo degan harf ko'rinishdan kamonga o'xshaydi. Yoki Navoiy asarlarida yoyni yo ham deb ketadi. Nunni chekib el sahmi uchun yosini. Sahm uchun yosini chekishi kamoniga o'qini joyladi degan ma'no kelib chiqadi. Nun kamonga o'qini joyladi. Nun harfini tasavvur qilsangiz kamonga o'xshaydi va nuqtasi esa xuddi unga o'q o'qlab qo'yilgan, o'q joylab qo'yilgan yoga o'xshaydi. Ko'zingizni tasavvur qildingizmi? Demak, nun kofirlarni o'ldirish uchun kamoniga o'q o'qlab olgan, yoyga o'qni joylab olgan. Balki baqo zar'i uchun dosin. Baqo degani boqiylik, mangulik. Zar'a degani bu ekinzor degani, ekin degani. Dos degani so'z bu o'roq degani. Endi tasavvur qiling, nunni o'z o'roqqa o'xshagan ketadi. Kamonga dasa o'roq qo'ymoqchi. Balki baqo zar'i uchun, baqo ekinzori uchun o'rog'ini hozirlab turibdi. O'rog'ini o'ryapti. Nima uchun? Baqoni zar'i nima desa odamlar. Odamlarning hammasi go'yoki bir o'simlik bo'lsa, nun go'yoki o'roq kabi ularni hammasini o'ryapti. Kofirlarni o'rib, uni oxiratga olib ketyapti. Ya'ni oxiratga olib ketyapti. Nega baqo zar'i dedi? Hadis sharh ham deyiladi, hikmat ham deyiladi. Dunyo oxirat ekinzori deydi. Ziroatgohi deydi. Ziroat degan so'zi ma'nosi ham ekin dehqonchilik degani. Demak, dunyo oxirat ekinzori bo'lgandan keyin bu dunyodagi hamma narsa oxiratda hosila olinadigan ekinzor. Ya'ni oxiratga borganda dunyoni hosil olinadi. Xuddi shu kabi baqo zar'i uchun o'zini chalg'isini hozirlab turgan nun o'sha kofirlarning hammasini o'rib, oxiratga olib ketyapti. Ikkinchi ma'nosi yoki nun o'zini kamoniga o'qini joylab ularni o'ldirishga shay bo'lib turibdi degan ma'no bor. Nunni chekib el sahmi uchun yosini, balki baqo zar'i uchun dosini degani ma'nosi shu. Bismillahirrohmanirrohim degan so'zda rohim, ro keladi, ha keladi, yo keladi, mim keladi. Mana shuda yoni aytayapti Navoiy. Yosi ya'ni bismillahirrohmanirrohimdagi yo muxolif, ya'ni dushman tarafga qarab, ahlaratga qarab nido harfidir bu. Ya'ni nimaga nido harfi? Arab tilida ya ayyuhan nas, ya'ni ey insonlar, ya ayyuhalladina amanu deydi, iymon keltirganlar. Arab tilida ya, yo degani bu nido harfi hisoblanadi. Shuning uchun Navoiy aytayaptiki, yosi muxolif sori harfi nido. Dushmanlar tomonga yo go'yoki ha nido harfidir. Etallimda hayoting fido. Nido qilib nima deyapti desa, mening oldimni hayotingni fido qilgin deb turibdi yo harfi. Biz shunchaki arabiy harflar deb biladigan bu ilohiy belgilar zamirida yashiringan sinoatlar har kimga o'zi kabi murojaat qilishi mo'jizaga o'xshamaydimi? Qur'oni Karim nozil bo'lgan arabiy qur'oniy harflar yaratganning buyuk hikmatini o'ziga jo qilgani haqida juda ko'p ilmiy xulosalar berilgan. Bu hikmatlar shodasi solingan sirli sandiqning kaliti hammaga birdek berilgan. Ammo uni to'g'ri qo'llash saodati ahli qabulning nasibasidir. Siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida navoiyshunos tadqiqotchi Akrom Malikning Hayratul Abror dostoni Bismillah bobi sharhi bilan tanishdingiz. Eshitirishni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Irismatov. Qalbingizdagi ma'rifat nuri hamisha charog'on bo'lishini tilab, ma'rifat chiroqlari eshitirishining bugungi sonini ham yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur.